Salam aleyküm, hürmetli Megama Bandokon abone olmaları. Bugün sizlerle 2023 yıl akrar ayı telefon nakları bilen tanıştırı otamız. Hem de yeni telefonlarımız giyen bulat olursa, kısaca karakter çıkası olursa malumat veri otamız. Hürmetli abone olmaları, Samsung A54 5G telefonumuz hem de Samsung A14 telefonu. Bu telefonlarımda hazır, kısaca karakter çıkası bilen tanıştırı otamız. Tolu abzorunu, yani YouTube'a cahilerimiz videosunu görüşmeyi mümkün benim olur. A54 5G telefonumuz, operatifni pamyatı 8 bo'ladi, xotirasi 128 GB, telefon super AMOLED ekran bilan jihozlangan bo'ladi. Telefonimiz 64 düğüm bo'ladi, telefonning kamerasi, asosiy kamera 50 megapiksel, selfie kamerasi 12 megapiksel bo'ladi. Batareya 5000 amper bo'ladi. Samsung A14 telefoni 66 düğüm bo'ladi, telefonning kamerasi 50 megapiksel, batareyasi 5000 amper bo'ladi. Operatifni pamyatı 6, xotirasi 128 GB bo'ladi. Telefonimiz juda ham qo'lga o'rnashadigan, yozda mazaq qilib ishlatasizlar, telefondan xarid qilsalaring, telefonning tashqi ko'rinishi S23 telefoniga juda ham o'xshaydi. Narxlarga keladigan bo'lsak, 54 telefonimizning narxi 390 dollar, 14 ning narxi 190 dollar. Samsung A53 5G telefonimiz 8128 tarisi, buluq qora svetlari bor, bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. Narxlari 330 dollar. Hamda Samsung A33 5G telefonimiz 6128 tarli varianti 370 dollar. Telefonimiz Samsung A23 telefoni. Bu telefonun 3 xil varianti bor. 6128, 4128 hamda 4064 varianti, rangi qora blue svetlari bor. Narxlariga keladigan bo'lsak, 6128 narxi 225 dollar, 4128 narxi 215 dollar, 4064 tarlisi narxi 205 dollar. Yangi telefonimiz, bular ham Samsung kompaniyasidan M32 telefoni hamda A04 S telefoni. M32 ni operativ pamyati 6, xotirasi 128 GB bo'ladi, narxi 205 dollar. A04 S da operativ pamyati 4, xotirasi 64 GB bo'ladi, narxi 155 dollar. Keyingi telefonlarimiz Redmi Note 12 Pro hamda Redmi Note 11 S telefoni. 12 Pro'da operatifni pamyati 6, xotirasi 128 GB bo'ladi, narxi 305 dollar. Keyingi telefonimiz Note 11 S telefonimiz. Telefonning operativ pamyati 8 bo'ladi, xotirasi 128 GB, narxlari 205 dollar. Navbatdagi telefonlarimiz Redmi Note 11 Pro telefonlari. Buni 8 128 tarli hamda 6 128 tarli variantlari kelgan. Narxlari 275 dollar 8 128 tarlisi, 235 dollar 6 128 tarlisi. Keyingi telefonimiz Note 11 S da 2 xil variantda global hamda India versiyasi kelgan. Ikkisining ham operativ pamyati 8 bo'ladi, xotiralari 128 GB, narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari global 220 dollardan, India versiyasi 210 dollardan. Keyingi telefonimiz Redmi 10 2022 telefoni. Bu telefonun 6 128 tarli varianti, narxlari 190 dollar. Redmi 10 S telefoni 4 64 tarli varianti, narxlari 150 dollar. Navbatdagi telefonlarimiz Redmi 10 A telefonida 4 128 tarli hamda 4 64 tarli varianti. 4 128 tarli narxi 150 dollar, 4 64 tarli narxi 125 dollar. Hurmatli Megamobile obunachilari, agar videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, podpiska bo'lishni unutmanglar. Hamda o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Agar telefonlarimiz narxlari sizlarga yoqqan bo'lsa, bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab bepul dastlabki xizmatlarimiz mavjud.